بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز دين قرداش مومن برادرلر پیغمبر صلى الله عليه وسلم بر اجائب حدث لر بار رسول الله تعالى إذا مررتم من رياض الجنة فارتعو اگر نصيب ببقى سسزگا جنة باغدان o'sha joyda bir yayrab o'ting deganlar sahobalar so'rashgan yo rasululloh jannat bog'idan o'tish qanday u rasululloh aytdilarki agar bir joydan o'tsangizki u joyda ilm majlisi bo'layotgan bo'lsa ilm makoni bo'lsa odamlar u joyda ilm o'rganyapti ilm berilyapti shunday joydan o'tsangiz siz ham bahra oling bir yayrab o'ting dedilar shu bugunli kunlarda jannat makon yurtimizda juda yam ko'plab ilm maskanlari yangi yangi ochilayotgan xossatan namangan viloyatida ajoyib ilm maskani ochilibdi kecha xabardor bo'ldim bugun ochilish marosimi ekan ismi ham hadisdagidek ravza ajoyib hmm. payg'ambarimiz alayhissalomning so'zlaridan tabarruk oldilar o'sha hadisda aytilinganday ravza bo'lsin u joyda o'qiganlar o'qitganlar bu joyni tashkil qilganlar rasulullohning bashoratidek jannat bog'larida sayr qilishi nasib etsin Hasaten mana shu joyni tashkil qilgan birodarimizdan alloh rozi bo'lsin o'zi uchun ota onasi uchun sadaqayi joriya bo'lsin aziz namangan xalqi sizlarga ravza o'quv markazi muborak bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh